olqishlaringiz ostida biz o'z chiqishlarimizni boshlaymiz. Qana, ketdik. Biz esa ilk sahna ko'rinishi shahrimizda ro'y berayotgan so'nggi o'zgarishlarga bag'ishlanadi. Demak, yo'ldagi holat. Katta leytenant Qudratov, hujjatlaringiz. Haydovchi, siz juda ham tez kelyapsiz. Siz 120 tezlikda kelyapsiz. Aka, yo'lni qarang aka. Tekisligini qarang. Bu yo'lda sekin yurib bo'ladimi? Endi bu degan tez yurish kerak degan emas-ku. Sizga jarima yozamiz 500 ming so'm. Xo'p, mana sizga 1 million so'm. Keyingi postga telefon qilib qo'ying. Undan ham tez haydaydi men aka. Rahmat. Toydan oldin eng katta sinov bu kelin ko'ylak tanlashdir. Demak, tasavvur qiling, kelin ko'ylak salonida. O, mana shuni kiyib ko'r. Ya, juda keng, keng. Boshqasini, mana buni kiyib ko'r. Yo, oldilari ochiq. Mana shunisini kiyib ko'r. O, ko'ylak zo'r, bashadan itto. Erkakligingni borib xotiningga qilasan, tushundingmi? Do'sting bo'lib kiyib yuratganimga rahmat desangchi. Tushun. Xotinimni ham qaddi-qomati xuddi sanday, basharingdan tashqari. Mana shunisi oxirgi, shuni ham kiyib ketamiz. Estafetaning turli xili mavjud. Bizda esa sevishganlar estafetasi. Men qiz bola rolida. Navbatdagi sahna ko'rinishi bankdagi noodatiy o'g'irlik. Hech kim qimirlamasin, bu o'g'irlik. O'g'irlik, yo'q. Aka, turing. Ovozingiz zo'r ekan, siz o'g'irlik qiling, men o'rningizga o'tiraman. Tasavvur qiling, bizda auksion, ya'ni kim ochdi savdosi. Mana shu ajoyib ko'zaga kim qancha baho beradi? 100. 100, o yaxshi. 200. 200, 200. 300. 300, 301, 302. 100. Yana 100, 100, 100. 200. 200. 300. 300, o 301. 100. Aka, bezor qildingiz-ku, boy odam 100, 100. Naqdni ko'tarmaysizmi? Ey, aka, 100. Mana 100 bet bormi? Bet, bet, 100. Mana shu arzimagan tuvakka ham 200, 300 beradimi? 100, bir tin oshirmaymiz. Sotildi. Esa mahallalarda umuman uchramaydigan holat. Aka, salom alaykum. Salom alaykum. Aka, siz uchastkovoymisiz? Ha, men uchastkovoyman. Aka, siz uchastkovoymisiz? Ha, men uchastkovoyman. Yuring, sizga gapim bor. Mana shu uchastkalar nechi puldan bo'ldi? Bilaman. Odam ustun kulyapsanmi? Ey, bu domku bu. Bor domkomdan so'ra, qaydan bilaman. Hammamizga ma'lumki, maktabda yaxshi o'qimaganlarni sinfdan sinfga qoldirishgan. Demak, tasavvur qiling, bizda 17 yildan beri bitta sinfda o'qib kelayotgan bola. Uning hatto yoshi o'qituvchidan ham katta. Xo'sh, kim javob beradi? Siz, turing javob bering. Yoshingiz katta, turing, javob bering. Men. Ha, siz javob bering. Hammaga javob. Lekin siz ertaga kechikmay keling, darsingiz bor. Bir oz tarixga nazar solsak, tasavvur qiling, 12 asr qal'aning ishg'ol etilishi, darvoza oldidagi holat. Qal'aning eshigini oching, bo'lmasa buzib kiramiz. Ha! Adish! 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 Adish!